Salom, rahmat. Kamalga jang qachon xudo xohlasa mana harakat qilyapmiz. Alloh nasib qilsa fevralda urushib olaylik. Kamalga ham urushamiz. Xudo xohlasa fevralda o'sha eliminatorlik bo'yin urushaman. Shu eliminatorlik bo'yin urushgandan keyin любой chempion bilan urushsa bo'ladi. Harakat qilamiz. Shahram bilan qachon janglaydi? Mana biz jang bo'lsin deb birinchi qadamni qo'yib qo'ydik. Aka indamayapti hech kim, gapirmayapti. Любой payt urushaman. Любой payt. Xohlasa hozir Shahram Giyas bilan bo'y bo'ladi. Xudo xohlasa mana vizitni qilib qo'ydik. Har doim любой payt urushaman, urushaman deyardi. Mana urushaman deb aytdik. U ham urushadigan bo'lsa chiqsin. Aytsin. Instagramga qo'ysin urushaman deb. Men любой payt tayyorman jangga. U sportivniy interes. Xohlagan payt urushib ko'raman. Gapmasin, любой payt. Labzidan qaytgan o'g'irlamas. Любой payt urushib ko'raman. Kerak bo'lsa sparingga qo'yaman. Ja buyurishingiz kerak. Aktyorlar charchaguncha urushadi endi. Biz o'lgunimizcha urushamiz bo'ldi.